Buxoro viloyat adliya boshqarmasi tomonidan aholining muammolarini o'rganish va ularga huquqiy tushuntirishlar berish maqsadida joylarda sayyor qabullar tashkil etilib kelinadi. Navbatdagi lavhamiz ana shunday sayyor qabullardan tayyorlangan. Huquqiy demokratik davlat va adolatli fuqarolik jamiyati qurish jarayonida inson huquq va erkinliklarining samarali himoya qilinishini ta'minlash, shuningdek aholining huquqiy madaniyatini oshirishning yaxlit tizimini joriy etishda adliya organlari va muassasalarining roli alohida ahamiyatga ega. Shunga ko'ra Buxoro viloyat adliya boshqarmasi va uning hududiy tuman shahar adliya bo'limlari tomonidan jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini ko'rib chiqish, aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri va ochiq muloqotni yo'lga qo'yish maqsadida muntazam ravishda shu jumladan sayyor qabullar tashkil etib kelmoqda. Shu munosabat bilan Kogon shahar adliya bo'limi, Kogon shahar prokuraturasi va Kogon shahar xalq qabulxonasi hamda boshqa mutasaddi idoralar mas'ullaridan iborat ishchi guruh Kogon shahrining vatanparvar mahalla fuqarolar yig'inida navbatdagi sayyor qabulni o'tkazdi. Qabul jarayonida hudud aholisining murojaat va masalalari tinglanib, ularni hal etish choralari ko'rildi. Xususan, fuqarolarning kredit, aliment, kadastr, uy-joy, moddiy yordam olish tartibi bilan murojaatlar yuzasidan huquqiy maslahatlar berilib, o'rganishni vaqt talab etadigan fuqarolarning murojaatlari tegishli tartibda ko'rib chiqish uchun nazoratga olindi. Qabulda ko'plab murojaatlar qabul qilindi. Ko'p murojaatlar bo'yicha chaqirilgan mutasaddi tashkilot rahbari tomonidan ijobiy yechim berildi. Muddat talab qilinadigan murojaatlar bo'yicha nazoratga olindi. Sayyor qabullar o'zining samarasini bermoqda. Shuningdek, bugungi kunda jamiyatimizda aholi tomonidan amaldagi qonunchiliklar va jazoning muqarrarligi to'g'risida yetarli tushunchalarga ega bo'lmasligi natijasida ko'plab jinoyatlar sodir etilayotganligi, ushbu holatlar nafaqat jamiyat balki oiladagi muhitga o'z salbiy ta'sirini o'tkazmay qolmasligi, oilada sog'lom muhitni shakllantirish, yoshlarning kelajagini ta'minlash borasida ota-onaning mas'uliyati alohida ekanligi, buning uchun amaldagi qonunlarga amal qilib, farzandlar ongida qonunlarga itoatkorlik ruhida tarbiyalash lozimligi aytib o'tildi. Shu bilan birga, tadbirda jinoyat uchun jazoning muqarrarligi, jinoyatchilikni oldini olishda barcha birdek mas'ulligi ta'kidlandi.